Kolis yaxshi mı aka? Rahmat yaxshi. Sog'lig yaxshi mı? Charchama yo'qsizlami? Rahmat, rahmat. Ha, qalaysiz? Ha, ha. Ha, tabrikladi, so'radi. Ha, ha. Ha, ha. Ha, Rahimjon, yaxshimisan? Sog'lig yaxshi mı? Qalay ishlar? Rahmat, rahmat, rahmat. Yaxshi o'tkazibsizlami? Ha, charchaganingiz yo'q. Ha, ha. Ha, yaxshi. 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 Sog' bo'ling. Yaxshi, sog' bo'linglar aka, hay. Qaraysiz. Ha, yaxshi, zo'r. Qo'li barmoq bilan tutibsan kamerani ko'pinchasan. Yaxshi, zo'r, rahmat.